Salam dostlar, sizler son günahlar kanaldasınız. Sizler bilen Cəmşid Abdugafar. Dostlar, bugünkü videomuzda yana o'sha tilla magazinlardamiz. Tillaning 1 gramı 4,5 ming rubl deb ko'rsatib qo'yibdi. Ko'rib turganingizdek, ostlariga teskari bo'lib ko'rinyapti. Hozir bu yerdagi tillalarni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Albatta videoga like bosishingizlar do'stlar, sog' bo'linglar. Ko'rib turgan sirg'alaring 82.990 rubl. Yani 1000 dollardan oshiq sirg'a. Bu yonidagisi esa 33.000, qachti 34.000 500 dollar. Qirabir 1990 rubllik sirg'a esa qachti 42.000 rubl ekan. Bu 600 dollar atrofida, 600 dollar 61.990 rubl. Dollarga esa 800 dollar 800 dollar atrofida bo'ladi. 1000 dollarga yetmaydi. Bu esa qachti 50.000 rubl ekan. Bugungi kunda tilla narxining grami 5000 rublga to'g'ri keladi. ...71.990 rubl, ya'ni 72.000 rubl ekan. Dollarga esa qachti 1000 dollarga yaqin bo'ladi. 900 dollar 950 dollarga to'g'ri keladi. Bu qush rasmidagi, qush shaklidagi sirg'alar esa 32.500 dollar. Ikkalasi ham 500 dollardan. Bagira shaklidagi sirg'a 59.990 rubl, ya'ni 60.000 rubl. ...44.490 rubl. Bu esa sirg'a uzugi ekan. Bagirani uzugi. Bu esa sirg'asi. Bu üzük ise 21.5 ming rubl. 500 dolar. 400 dolar. $400'a yetib yetmiyor. Bu ise 13.000, başta 14.000 rubl. 14.000 rubl 200 dolarga, 200 dolar atrofida. Bu ise 19.990 rubl, 20.000 rubl ekan. Bu ise 280 dolar, 300 dolar. Bu yerda narxlar hammasi rublda, chunki biz Rossiya davlatidamiz. Do'stlar, bu uzuklar juda ham qimmat. Juda ham qimmat ekan.
65 bin rubl peşti. Bu da yani 800 dolar, 900 dolar da yani. Yani 60% skidkasi bor ekan bularda. Lekin juda ham chiroyli yuziklar. Bu to'g'nog'ichlar, menimcha to'g'nog'ich bo'lsa kerak, oltin to'g'nog'ichlar. 74.990 rubl, 1000 dollar ekan. Min dollarga to'g'nog'ich olib bazimlarga borsangiz bo'laveradi. Albatta ayollarga. Narxlari ko'ryapsizlar, 53.990 rubl. 600 dollar. $500, kami $300'dan $1000 geçe bu yerde takınçoklar nakları. Elbette bu yerde kursatılgan hamma nakları rubl'da dostlar. Yani ayeti bu tamam 1 gram tıllani nakı 5000 rubl'ga. 5000 rubl, sonu ise 600.000, 700.000 bulsa gerek. Anı bilmedim, Uzbekistan'da kança gramı. Dostlar sizler songi nahlar kanalında buldunuz. Kengi videolarda görüşünce sağ bolinglar. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar dostlar. Kengi videolarda görüşünce sağ bolinglar.